Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Targetda yana bir yangilik. Super yangilik desak ham bo'ladi. Chunki bizda shuncha davlat bilan ishlar ekanmiz. Davlatlar ichida eng o'qishga qiziqib ketadigan joy va butun dunyo orzu qilib boradigan joy Amerikani vizasi qo'limizda turibdi. Amerika vizasiga sazovor bo'lgan o'zimizning Bahrom Amerika vizasiga sazovor bo'ldi. Bahrom bu bakalavr yo'nalishi bo'yicha, magistr yo'nalishi bo'yicha. Bakalavr bo'yicha Amerika universitetiga kirgan va mana bugun samolyotdan tushib keldi. Samolyotdan tushib kelib, to'g'ri mana o'zimizga keldi. Ya'ni zudlik bilan buni o'quvchilarimizga yetkazaylik. Chunki biz o'quvchilarimiz mana Target xususiy maktabida ham, Target o'quv markazimizda ham, Target consultingda ham bizni oldimizga qo'ygan yuqori maqsadimiz, ya'ni insonlar qadrini oshirish. Insonlar qadr qachon oshiramiz? Qachonki ularni yaxshi joylarga o'qishga jo'natsak, yaxshi ishlar bilan ta'minlasak. Yaxshi joyda o'qish deganda mana Amerika universitetlari bu butun boshqa millatlar ham orzu qilib boradigan joy desak adashmaymiz. Chunki o'zim birinchi marta mana shunday pasportimga Amerika vizasini olganimda ko'zimga yosh kelgan. Va xursandchiligimdan shunaqangi emotsionalni baqirganmanki, o'sha Amerika posolstvosidan chiqib, pasportimda Amerika vizasini ko'rib, bu umrimda birinchi marta chiqayotgan davlatim Amerika bo'lgan o'sha payt. O'shanda shunaqangi hissiyotlar o'tganki, buni nima deydi, gapirishga til ojiz deydi-yu. Kelinglar, hozir xuddi shunaqangi hissiyotlar Bahromda qanday kechdi ekan? Bahrom nima uchun aynan Amerika? Xo'p, Amerika bu hozir aynan IT yo'nalishini tanladim. IT. Aha. IT Amerikada eng rivojlangan ta'lim yo'nalishi bo'lganligi tufayli Amerikada o'qishni xohladim va u yerda bilamizki, dunyoga mashhur kompaniyalar bor, IT kompaniyalari. U yerda stajirovka qilib turib, o'sha yerda o'rgan bilimlarimni mamlakatimda qo'llamoqchiman. Balki biz ham bir ikkinchi Silicon Valley'ni Toshkentda qurarmiz. Zo'r. Gap yo'q. Nima uchun IT sohasi? Chunki bildikki 2020 yil va 2021 yil o'ta og'ir keldi bizga. Xo'p, o'zi birinchi marta universitetga topshirganman, Singapurda o'qiganman. O'zi oldingi videolarda ham aytganman. Biznes yo'nalishi bo'yicha o'qiyotgandim, lekin karantin tufayli darslar onlaynga o'zgardi. Onlayn o'qiyotganda yaxshi bilim olib bo'lmaydi. Ba'zi bir kamchiliklar bor. Va shu sababli o'sha paytda ko'p odamlar bu xoh biznes yo'nalishi bo'lsin, xoh moliya yoki ta'lim yo'nalishi bo'lsin, ishlarini yo'qotishdi. Ma'lum bir muddat ishsiz yurishdi va lekin o'sha paytda IT-shniklar, ya'ni o'sha computer science mutaxassislari naqbarot, ularni ishlari ko'payib va rivojlanib ketdi. Va o'yladimki, IT sohasi umuman bundan buyog'iga yanada rivojlanadi va virus bo'ladimi, qanaqangi bir holat bo'lishidan qat'iy nazar, hech qanaqangi ta'sir ko'rsatmaydi kelajakka. Shu sababdan IT yo'nalishini tanladim. Zo'r. Ana endi Amerikani tanlashda va IT yo'nalishini tanlashda kimgadir havas qildingmi yoki kimdir yo'l ko'rsatdimi, nima bo'ldi? Yo o'zingni o'zing bu xolosaga kelmagansan-ku, to'g'rimi? Da, Amerikani tanlashda birinchi navbatda shu IT mutaxassislar bor. Birinchi navbatda Bobur Akilxanov degan Amerikada investor bor, IT investor. U kishini kuzatib boraman va ba'zi bir Toshkentdagi mutaxassislar IT-ga qiziqish uyg'otishdi va bundan keyin mana o'zimda ham IT-ga bo'lgan qiziqish uyg'ondi va Amerika varianti eng zo'r variantligini hammalar aytib o'tishgandan keyin mana bitta shu qarorga qabul qilib Amerikaga topshirdim va topshirayotgan paytimda menga shu Target Consulting vakili Vektor aka juda katta yordam berdilar. Ular tufayli mana birinchi urinishdayoq vizani qo'lga kiritdim. E, bundan xursandman rosa. Zo'r. Demak, kimdir sababchi bo'ldi. Da. Kimdir sababchi bo'ldi IT sohasini tanlashda, kimdir sababchi bo'ldi Amerikani tanlashda. To'g'rimi? Albatta. Demak, biz hozir mana ko'plab yoshlarga to'g'ri yo'l ko'rsatar ekanmiz. Yoshlarda o'sha eng yetishmovchilik narsa bu kimga ergashsam ekan, kimni aytganini qilsam ekan, kimni gapi aslida to'g'ri.
Mana shu eng hozir o'qishdan ham ko'ra, ya'ni IELTS olishdan ham ko'ra eng dolzarb bo'lib qolgan narsa bu kimda aytganini qilsam va kimga ergashsam. Mana shu o'ylaymanki, bugungi ko'rsatuvimiz ham, boshqa bundan oldingi, bundan keyingi ko'rsatuvlarimiz ham asl mohiyati, demak, siz mana o'zimizning yurtdoshimiz, o'zimiz yana viloyatdan, qaysi viloyatdan eding? Namangandan. Namangandan kelib turib, Amerikaga qarab ketayotgan yurtdoshimizni ko'rib, albatta quvonamiz. Va bizni kuzatib turgan yoshlarga o'ylaymanki, bu bir nima deydi? Motivatsiya bo'lishi kerak. Bu obligation, nima deydi? Bo'lishi shart. Xo'p, ana endi bitta nozik savol. Hamma Amerikaga ketayotganlarga shu savolni beryapman. Xo'p. O'zbekistonga qaytasam? Albatta qaytishga harakat qilamiz. Qaytish uchun 3ta sabab. Xo'p, qaytish uchun 3ta sabab, eng bitta muhim sababini aytaman. Qarindoshlarim, oilam, hammasi shayda. Albatta bu yerga qaytib kelishim shart. Demak, bu eng yuqori sabab. Eng yuqori sababda. Ikkinchi sababi vatanimga xizmat qilmoqchiman. Nima uchun? Chunki shu yerda nonini yedim, shu yerda o'sdim. Shu yerda shu ulg'aydim desak, demak men ularga nimadir qilib ham berishim kerak. Shu sababdan ularga yordam berishim kerak. Uchinchi sababi endi hamma chetga ketib ketaversa, endi O'zbekistonni kim rivojlantiradi degan savol bor-ku. Shunga endi biror bir kishi qolish kerak-da bu yerda ham. Endi sal rivojlantirishga davlatda shu sababdan shu insonlardan biri bo'lishga harakat qilamiz. Yaxshi. Amerikada qolishingga bitta sabab bor. Amerikada katta pul topishing mumkin. Chunki dollar vatani Amerika. Qolib ketishing u yerga borganingdan keyin Amerikani muhti bu yerdan ancha rivojlanib ketgan. Men masalan borganimda bizdan 50 yil oldinda ekan deb taxmin qilganman. 50 yil bo'lmasa ham 30 yil, 20 yil oldinda. To'g'ri. U joyda sharoitini, rivojlanishini, u yerdagi pul topish imkoniyatlarini ko'rib, sen qaytmasliging ham mumkin-ku. Lekin qaysi sabab seni qaytishga irodangni kuchaytirishga sabab bo'ladi? Albatta oilam. Oila sababchi bo'ladi-da. Zo'r. Demak, menda men endi o'zimdan kechimma bo'lgan, o'shanda men ham Amerikada qolib ketsam-chi degan juda ham ko'p ikkilanish bo'lgan, chunki Amerikada borganimizdan o'zi yo'q, birinchi oydan ikkinchi oydan katta pul topgandan keyin, iya, shu yerda qolib ketish kerak ekan-ku. Topgan pulimni O'zbekistonga jo'natsam, bu yerdagi oilamizga, ukalarimga, ota-onamga foydasi bo'ladi degan tushuncha bo'lgan. Lekin men o'sha irodam bilan, o'sha tushuncham bilan rosa kurashganman. Ya'ni shu internetlarda umuman kuzatar ekanman, bitta sabab meni qaytishimga sabab bo'lgan. Ummatga xizmat. Ota-onam uchun qaytishmiz, ota-onamni Amerikaga olib ketishim mumkin. To'g'ri. Ota-onamni ham rivojlangan davlatda yoki qarindoshlar uchun bo'lsa, qarindoshlari boyib ketib turib, yaxshi pul topib, qarindoshlarimni ham Amerikaga olib ketishim mumkin. Yonimda yuradi, oilam ham, ota-onam ham, qarindosh urug'im ham yonimda bo'lishi mumkin. Lekin ummatga xizmat degan joyida men qaytishga majbur bo'ldim. To'g'ri. O'ylaymanki, senda ham shu hissiyot kuchli shakllanyapti. Shakllangan bo'lishi kerak. Yana mana ozmi ko'pmi ingliz tilidan dars berding. To'g'ri. IELTS'dan dars berding. Mana shu dars berar ekansan, o'quvchilarni nimani ko'ra olasan? Nimani ko'ra olding shu paytgacha mana targetda o'quvchilarga dars berib nimani ko'ra olding? Xo'p, o'quvchilar o'ta harakatchan, o'ziga ishonchi bor. Aha. I qat'i o'qiydi. Va xudo xolasa, menimcha o'ylagan maqsadlariga yetishiga ishonaman. Yaxshi. Ular o'ylagan maqsadiga yetishga ishonyapsa, aslida ular to'g'ri maqsad qo'yganmi? Albatta. To'g'ri maqsad qo'yishni o'z treninglaringizda eslatib o'tgansiz. Biz ham bir ikki qatnashganmiz. Bu albatta maqsad to'g'ri tomonga yo'naltirilgan. Ulardan ozgina qattiqroq harakat bo'lsa, albatta menimcha ular o'z maqsadiga yetishadi deb umidlanaman. Zo'r. Demak, bizni ushbu videomizni kuzatayotgan target o'quvchilari va targetga qaytmaydigan boshqa yurtdoshlarimiz, uzoq viloyatdagi yurtdoshlarimiz yoki chet elda pul topishim kerak deb o'qishini unutib qo'ygan yurtdoshlarimizga nima tavsiyalaring bor? Nima degan bo'larding? Shunday deginki, ularni uyg'otib yuborginda. Tavsiyam shu kelib turib, ona vataningizga xizmat qiling va oilangiz davrasida birga bo'ling. Xo'p, bu
Boshqa yo'q. Target o'quvchilariga aytdi. Nima? Target o'quvchilariga xudo xolasa shu yaxshi natijalarga erishib Amerikaga harakat qilishsa, biz xudo xolasa kutib olib, shart-sharoitlarni o'rgatib, o'zimiz yordamda bo'lamiz. Zo'r. Demak, kutib olishga yordam berasiz. Kutib olish va atrof muhitga moslashish Amerika sharoitlariga o'zimiz qo'ldan kelgancha yordam beramiz. O'sha konsaltingimizdagi Bektosh qarashdi deding-ku? Da. Ha, Bektoshda o'zi ham yaqinda ketdi. Bektoshga yaqinda ketdilar. O'zi nechta inson o'quvchilarda Amerikaga universitetlarda gaplashib berib, universitetlarga joylashtirgan Bektosh o'zi ham oxiri to'g'ri Amerika vizasini olib, Amerikada endi Amerikadan turib o'quvchilarga kutib olyapti, o'quvchilarga qarashyapti. Demak, sendan ham umid qilamiz, xudo xolasa Amerikaga borib, biz jo'natayotgan o'quvchilarni yoki umuman O'zbekistondan borayotgan yurtdoshlarimizni kutib olib, ularga qarashib, yo'l-yo'riq ko'rsatib. Albatta. Mana men ko'plarni ko'rganman. Xuddi ingliz tilini bilmasdan turib ham endi Amerikaga borib olishganda oddiy gastinimalarda, restoranlarda idish yuvib, pol yuvib pul topayotganlar bor-da. Ularga biz nima deyishimiz mumkin? Yo'lingni to'g'ri qo'y. To'g'rimi yo'qmi? Maqsadni to'g'ri qo'ya olsagina o'sha idish yuvishdan va pol yuvishdan xoli bo'lishi mumkin. O'ziga odam borib idish yuvish, pol yuvishni vaqtincha ravo ko'rishi mumkin, ish topgunimcha yoki yo'lim topgunimcha yoki qanchadir miqdorda pul kerak, shuning uchun men hozir idish yuvib turibman, lekin men idish yuvishga loyiq emasman degan ichida bir irodani shakllantirishimiz kerak-da. Sen borib idish yuvmaysan? Yo'q, ha. Maqsad to'liq. Nima qilasan? Mana o'qishingni kontrakti qimmat. U pulini qanday qilib topasan? Xo'p, qimmat emas, o'zi oilaviy sharoitdan yaxshiroqmiz. Uydagilar bemalol klublarga yetishadi to'lab berishga. Sen uyalmaysan, uydagilarga osilib olasan. Kontraktim to'lab beringlar desam. Endi kontraktku. O'zingni oilaging yaxshi edi. Da. Oilaging yaxshi edi. Endi Amerikaga borgandan keyin nima ish qilasan? Xo'p, Amerikada hozir aytdimki, Bektosh aka bilan gaplashdim. Endi misol uchun IT-ga doir internshiplar qilsa bo'ladi, paid internship. Paid internship. Da. Internship nima? Internship stajirovka. Stajirovka. Da. Dunyoga mashhur IT kompaniyalarida stajirovka qilish mumkin va ular boshida trening qildiradi sizni, primerni bir oy. I undan keyin ofisni ishda, kompyuter sohasida ishlaysiz. Ну, o'ligi kamu, lekin Amerikani holatiga hozir 45% grant bo'ladigan bo'lsam, bemalol kontraktimni qoplashimga va o'zim rasxodlarimni chiqarib olishimga yetadi o'sha. Zo'r, malades. Mana shu narsani men o'quvchilarimga doimiy ta'kidlab kelamanki, chet elda internship bu juda ham muhim, ya'ni stajirovka. O'zbek tilida nima bo'ladi? Stajirovka, amaliyot. Amaliyot. Siz chet el shunaqaki azizlar, yaxshi katta kompaniyalarga kirish uchun katta kompaniyalarda oldin bepul ishlab yoki oddiy ovqat, abet puli uchun yoki ovqat uchun yoki oddiygina yashash puli uchun qo'yingki bepul bo'lsa ham o'sha katta kompaniyada siz o'zingizni ko'rsatishingiz kerak bo'ladi. Bu o'zingizni ko'rsatish uchun eng zo'r programma bu internship programmasi. Va internship programmada o'zingizni 3 oy ko'rsating, 6 oy ko'rsating va albatta siz o'sha kompaniyada ishga qolib ketish imkoniyatingiz juda ham katta bo'ladi. Albatta. Demak, yoshlarimizga maslahat, oldin to'g'ri maqsadni qo'ying, kimga erishayotganingizni aniqlab oling va o'sha IELTS olasizmi? IELTSni to'g'ri maqsadda ishlating. IELTSni olib turib jahon tillariga o'qishga kirib ketmangda, yoki IELTSni olib turib qaydagi oddiy, yengil universitetlarga emas, aynan IELTSni olib turib Amerika, Yevropa, Avstraliya, katta-katta davlatlarni katta-katta universitetlariga yo'llanmani qo'lga kiritingizlar. Demak, maqsad qancha katta qo'yar ekansiz, sizning harakatingiz ham, iroda kuchingiz ham shunaqa kattar boraverar ekan. Maqsadni kam, katta kichkina qo'ygan insonlarni ko'rsak, irodasi ham xuddi shunaqa kichkina bo'lar ekanda. Maqsad bu sizning irodangizni ko'taradi. Zo'r. Yaxshi, juda ham xursandman. Xayrli bo'lsin. Rahmat. Bu yerda ham boshqa yurtdoshlarimizni ham shu Amerikada ko'rsang, oddiy pol yuvib yurganini yoki bir idish yuvib yurganini ko'rsang, ularni ta'limga jalb qilishga harakat qil. Albatta ta'limga jalb qiling. Albatta. Mana yaqinda hozir bir gapni aytdim. Ya'ni bizda shunaqalar borki, qiynalgan oilaga yordam berish kerak deyiladi. Albatta, bu sunnat. Ya'ni bizning dinimiz shunga buyuradi. Ya'ni qiynalgan oilaga biz yordam berishimiz kerak. Lekin qanday qilib?
Nima uchun buni aytayapman? Ertaga sen ham yaxshi katta pul topganingda esingdan chiqmasin. Yani bunun uchun katta pul topish ham shart emas. Qiynalgan oilaga uy qurib bergandan nima foyda? Yetim yesirlarga uy qurib berish bu nima uchun? Nimaga biz yetim yesirga uy qurib berishimiz kerak? Ha bu yetim yesirni yana qayta kambag'al qilishga bu birinchi qadam-ku. To'g'rimi yo'qmi? Ya'ni kambag'al insonga siz uy bering, u insonni battar kambag'al qilasiz. Nima uchun? Chunki u shu narsaga o'rganadi. Lekin kambag'al insonga, yetim yesirga bilim bering, bepul mana hissa qo'shinglar, bepul bilim berishga yoki qaysidir kasbini egallashga, kasb qo'lida hunar, kasb egallashga yordam bering. Uy qurib beryapsiz, pulingizni sarflayapsiz, lekin o'sha pulni, o'sha insonni bilim olishga sarflaylik. Bir xillar aytishadi, bolasi yoshki onasiga yordam berish kerak, onasiga kasb o'rgatish kerak. Qayerda ishlaydi desam, hech qayerda ishlamaydi, ularga yordam berishimiz kerak edi. Zo'r, hech qayerda ishlamaydigan insonga nima yordam berasiz? Hech qayerda ishlamaydigan insonning qo'liga pul bersangiz, bu bilingki, sizda bu insonga qilgan yomonligingiz bo'ladi. Mana nima aytadi-ku? Konfutsiy o'zi musulmon emas. Konfutsiy Xitoydan chiqqanmi, Yaponiyalikmi? Konfutsiy aytadiki, baliq tutgan boy emas, baliq tutishni o'rgangan boy. Robert Kiyosaki aytadiki, siz kambag'al insonga baliq bermang, baliq tutishni o'rgating. Demak, biz mana Bahrom, sen chet elga ketyapsan, Amerikaga. Eng hamma orzu qiladi. Avstraliyaliklar ham kerak bo'lsa Amerikaga borib o'qiy deydi. Eng IT bo'yicha chempion Hindiston ham Amerikaga borib o'qiy deydi. IT'ni Amerikada o'rganaman deydi. Mana sen O'zbekistondan turib to'g'ri Amerikaga qarab ketyapsan. Demak, bu yerdan turib yaxshi, xayrli ishlar qilmoqchimisan? Albatta. Insonlarga, ya'ni o'zimizni jamiyatdagi kam ta'minlangan, qiynalgan insonlarga faqatma faqat qo'liga hunar o'rgatishni va bilim berishga o'zingni mablag'ingni ajratgin. Bu men sendan bir kichkinagina iltimosim. Nima uchun? Chunki puli bor insonlar qarayapman, borib kambag'alga uy qurib berishdan nariga o'tmayapti. Bu jamiyatni battar kambag'allikka tortaveradi. Bu meni fikrim emas, bu dunyo katta insonlarning fikri. Biz baliq bermaylik, azizlar, baliq tutishni o'rgataylik. Demak, o'ylaymanki, bugungi suhbatimiz, bugungi intervyuimiz yurtdoshlarimizga foydali bo'ldi degan umiddaman. Keyingi viza olgan insonlarimizdan uchrashuvni ko'rishguncha ko'rishguncha deymiz, endi xayrlashmaymiz, chunki bu proyektimiz davom etadi. Demak, senga oq yo'l. Rahmat. Rahmat.